Obunachilar, assalomu alaykum yana bir bora. Yana bu tandirimizni olib keldik. Beruniy Center'a. Yana ishi joyi olib keldik. Somsa tandirni aram yapsa bo'ladi. Somsadan 40 somsa poni sig'adi. Nondan 4 sig'adi polni. Bu tandirlarimiz 4 kilo, xudo xohlasa. Bozor yana bular ham tushirgandan keyin video aytib beraman. Ishi nomeri telefon uraverasizlar. Bemalol. Yana tandir. Ishini setkasi bor yana ichida. Bunda cholpisi somsalardan yana tandirning ichida bunda Nega yog'am Qilchadoni. O'xshadi. Ava. Bunda yana Yana kichkina tandirimiz bu tushirgan. Ko'r iki bor yana. Bunday tandirlar ham kuraveramiz. Bunday tandirlar ham bor. Kulalardan ko'r iki ikki. Asa to'ylar yaxshi kunlar bo'lsin yanga. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib etsin. Avang avang. Yana tandirni olib keldik. 4 kilo neri bu? Yana Ruslan kafe olib keldik 4 kil. Yana ikki tandirni. Bemalol aytaverasizlar. 4 kil shari. Ruslan kafe parkini olib keldik yana. Zakaz beraverasizlar. Yana tandirlarimiz. Yana shu nomera telefon uraverasizlar. 4 kil shahar Ruslan kafe parkni ichine tandir olib keldik-da. Yana. Bemalol aytaverasizlar. Kulol tandirlarimiz ham bor, mesni. Bu tandirlarimizdan ham bor. Zakaz bilan ishlaymiz, zakaz bilan. Bemalol aytaverasizlar. Telefon nomerlarimiz bor.